Ayollarga shirin so'zlarni gapiringlar. Bular qabrg'adan yaralgandirlar. Qabrg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi. Egaman desang sindirasan, o'z holiga qo'ysang egriligicha qoladi. Ularga shirin so'zlar gapiringlar. Janobimiz aytayaptilarki, qabrg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi degani Havo onamizga ishora qilinayotgan ekan. Ya'ni ayollardagi kamchilik, ayollardagi biz yoqtirmaydigan ba'zi holatlar Havo onamizdan meros ekan. Qandoq qilaylik? Yomg'ir yog'sa, ho'l qilsa badanimizni hayron bo'lmayapmiz-ku. Olov kuydirsa, hayron bo'lmayapmiz-ku. Birodarlar, ayollardagi ba'zi kamchiliklar Havo onamizdan meros ekan. Urib bo'lmasa ekan, haqorat qilib bo'lmas ekan, qalbini og'ritib bo'lmas ekan. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shuni ta'kid etyaptilar. 30 yil yashabsiz, 40 yil, 50 yil, 60 yil yashabsiz, qanaqa yashadingiz deb bitta savol bering. Sabr qildim deydi, chidadim deydi.